26 yaşlı bolanı cesadı angrende topluyor. Bu bolamı menga kim topib beradi endi? O'zimizni bolamizni o'ligini pulga sotib olsa bu O'zbekistonda qanaqa zamonda yashayapmiz? Begona shaxslar, 4 ta begona shaxs keldi, bittasi formada, qolgani grajdanskiy. Ya'ni 2 ta begona shaxs kelib ukamga tashlanib ketdi. Tushgun holda qaytib keldi ukam. Ezilganmi endi, Alloh biladi. Tomola degan qiz 94-yil. O'zimizni bo'zdan pastladim deb qaradim. Mashina hech narsa qilmagan dedi. Mashina sotpasoq qulib bek dedi. Borsak bolani daraxtdagi yotqizib qo'yibdi. "Ey to'xta, nimaga bu? Anjondan kelib Ohangaronda o'zini o'zi osadimi?" "Hozir birun ishi bor ekan. Xizmatini qilib kelib, ona deb chiqib ketgan." "Bular nima bo'lding? O'ldingmi, qoldingmi? Bolang nima bo'ldi ham degan xabar ham olgan yo'q bular." "Onam o'ylabman, ukam o'ylamay unaqa tomonlarini men so'rab sur. Ash taksichilik qilardim, bir ikki marta u qizlarning xizmatini qilgan. Tong yotguncha telefon qildim, bolam o'lmadi. U bolamni bundan azoblarga chidolmayapman, men chidolmayapman." Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan mashg'ul etsan hurmatli do'stlar. Andijon viloyati Bo'z tumanidan bo'lgan murojaatga asosan mana kelgan paytimiz, o'zlaring eshitasizlar hozir 26 yoshli bolani jasadi angrenda topilyapti. Aytishlaricha Asaka ichki ishlar profilaktika noziri tomonidan bir kun oldin olib chiqilgan, qanaqadir kelin masalasida kelinni o'g'irlab ketishdi degan vajlarni qilishgan ekan. Oilasini, otasini aytishicha angrenda meni o'g'limni murdasi topilyapti. Aytishlaricha o'g'lim o'zini daraxtga osibdi degan vajlarni bizga yetkizdi. Vaholanki 26 yoshli hali 10 guldan 1 guli ochilmagan bolani qanday dardi borki o'zini o'zi osadi. Bu juda qiziq bo'lyapti bizga. Shu masala bo'yicha mutasaddi tashkilotlardan, hurmatli mutasaddi organlardan iltimos qilamizki, o'zlarini huquqiy baholarini berib qo'yishlarini so'rab qolamiz. Sababi bitta inson o'lib ketyapti. الذي خلق الموت والحياة ليبلوك أيكم أحسن عملا وهو عزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فتور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وحسيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين Alhamdulillah Rabbil Ilohami yaratgan Allohim muqaddam musaffo kalomingni safotona kechirib bizlardan qabul aylagin. Bu kalomingdan hosil savob darajasini shu yetayotgan o'tgan umidvor mu'min mu'minlar ruhbohlariga al-huzush o'limi mansur bezur ruhbohlar bashira qildik. Alloh o'zining joylarini jannat oxiratni obod qilgin. Qabrlarni kirinlar to'lib yotgan jannat bog'chalarini qiyin Allohim. Parvardigorim o'zing jannat bog'chalarini javob bergin Allohim. O'zing ruhlarni bizlardan rozi bo'lganlarni qiyin. Yo Rabbi o'zing qo'yganlar salomatgin Allohim, tani jonlar sog'ingin. O'z uchun xizmat qilganlarning umrini o'zining rizqini umrlariga rizq bergin. Alloh o'zing baraka bergin. Hamisha tani sog'lik teshik omonligini bergin. Yurtimizdagi rahbarlarga ham o'zing insof toho bergin. Ularni ham haqiqatga chiqaradiganlardan qilgin Allohim. O'zingdan so'radik, o'zing ularga insof toho bergin. Allohum robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azobannar rahmatkor. Alloh akbar. Meni Mansur Bey o'g'li meni akinasini olib tashlab keldi, jizilib uylariga birga keldim. Rosa mashinalarda xursan, unaqa bir xayolida ham yo'q narsalar. Meni o'g'lim nima bikirdim, nima bo'lganini bilmayman. To'y bor edi, to'yga olib borib kelasan bo'lam kechki salqinda. Damini ol desam, hozir birun ishi bor ekan, xizmatini qilib kelib, ona deb chiqib ketgan. Ashu bo'y bolamni ko'rmadim, qayt bo'lam issiqda yurmagin. Baralar, ashu o'g'limiz. Mana haqiqat yo'q, bormi yo'qmi bilmadik. Nimaligini. Mana bugun 12-chi kun, 14-chi kun. Bolamiz o'ldi. O'zini o'zi osdi dedi. U ko'rilgan narsa nimaga o'xshamaydi, otilganga o'xshamaydi. Bir rahbarlar biror hol-ahvol so'ragan ham yo'q. Faqat hokimiyatimizga rahmat, kelib hol-ahvol so'rab, hamdardlik bildirib ketdi hokimimizga. Hokimiyatimizning rahbarlariga rahmat, shular hol-ahvol so'rab ketdi. Mahallamga rahmat.
Mahalle ancha bu dardkash bo'ldi, rahmat shularga, mahalla faollariga rahmat shularga, minnatdormiz shulardan. Mana qolgan rahbarlarimiz o'zimizni prezident, mana prokurorlarimiz, tuman prokurori, nachalnik melisa, bular nima bo'lding, o'ldingmi, qoldingmi, bolang nima bo'ldi ham degan xabar ham olgan yo'q bular. Endi u Ohangarondagi prokurorlarni qo'yaveringlar. O'ligini ustidan tepkilash ekan bularki. Shu O'ligidustan ishlab pul topish ekan mana Ohangaronda tuman nimalari shu ekan. O'ligidustan pul ishlash ekan. Panisasi ham, shulari ham. Mana shu kuyga tushdik hozir endi. Birov so'ramasa, boshqa qilmasa dodimizni kimga aytamiz, qayga boramiz? Mana bitta norg'ul 26 ni o'tgan bola mana o'ldi mana. Soppasi ochib ketdi. Haqiqat bormi-ken bu haqiqat? Ochib ketgan bola. O'zining joniga hech qachon qasd qilmaydi-yu. O'zini urishini yorib, yuragini urib, keyin o'zini osmaydi-yu. 16-iyul kuni kechqurun, kechki soat 8lardan o'tgan vaqt edi. Men endi ishdan kelib turganimda ukam uydan chiqib ketdi, taksichilik qilar edi. Keyin hech qancha 20 minut, yarim soat o'tgach, shu uyimizga begona odamlar keldi, 4 kishi keldi ular. Mansirbek uy shumi dedi. Ha, uy shu tinchlikmi, nima gapsiz dedim. Desam ular aytmadi, o'zini kimligini ham tanishtirishmadi. Sababini aytish, nima sababdan ukam so'rab kelishding? Qo'llaringda biror dalil bormi? Ki telefon qilsak, olmayapti telefonini dedi. Bo'pti, ukamni chaqirib beraman, sababini aytish desam, ukiz gumondor sifatida turibdi dedi. Nima sababdan gumonlanadi? Qani dalil bormi desam, Asaka debdi kelincha yo'qolib qolgan dedi. Kamol ismli bo'zdan Asakaga tushgan. Asakada dedi, ash kelincha qiz yo'qolib qolgan. Pasport, u qiz Zagram pasport olayotgan vaqtida ukamni nomerini yozib, u pasport stolga u qiz ukamni nomerini yozib chiqib ketgan bo'lgan. Ukam taksichilik qilib, birovni hojatini chiqaraman deb, birovga yaxshilik qilish uchun borib tuhmatlarga qolib yo'qolib qoldi dedi. Ular 4 kishi keldi. Ikkitasini tanimayman, ikkitasi bittasi forma dedi. Men shunaqa Arg'in mahalla fuqarolar yig'inining uchastka noziriman dedi. O'tkir be ismim dedi. Familiyasini ham aytmadi. O'zingizlar tanishtirmasanglar sababini bilmasam ukamni chaqirib bera olmayman men dedim ularga. Keyin shunaqa ishlar bo'ldi. Kelinchak qiz yo'qolib qolgan, pasport stolga Zagram pasport olib ketish uchun ukezi nomeri yozilgan ekan. Shu nomer orqali biz topdik. Ashinga kelyapmiz, gumondor shaxs sifatida olib ketishimiz kerak dedi. Og'zaki buyruq bilan kelganmi ular yo'qmi yoki yana bitta sheriklari bor edi, u grajdanskiy formada. Men dedi, shu pasport stolda ishlayman dedi, xolos. O'zini tanishtirmadi. Qaysi pasport stolda ishlashini ham aytmagan u bola. Keyin shu ikkita shaxs, begona shaxs yana ashi yo'qolib qolgan kelinchaydi qaynakasi bilan xo'jayini bo'lgan, turmush o'rtog'i bo'lgan aka ikkovi. Aslida ularni olib kelishga haqqi yo'q edi. Onam eshitib qolib chiqdi. Onam o'ylabman, ukam o'ylamay unaqa tomonlarini men so'rab surishtirmabman ulardan. Qo'llarida hech qanaqa dalilsiz, yozma rasmiy buyruqsiz ukam olib ketishdi. Men telefon qilib chaqirib berdim ukam. Ukam yetib keldi. Nima gap so'z deydi, siz shunaqa qilgan deydi, to'g'ri dedi. Shu taksichilik qilardim, bir ikki marta u qizlarning xizmatini qilganman chaqirishganda, shu xolos. Pasport stolga olib borib keling deganda olib borib kelganman, boshqa narsani bilmayman deydi. Qolganini dedi, tergovga shu gaplaringizni ayting deb mashinasiga solib olib ketishdi. Shu bilan kechki 17-chi kunga o'tar kechasi 1:30larda keldi. Tushkun holatda keldi. Endi etta nima gap so'z bo'lgan, qiynoq bo'lganmi yo'qmi, endi biz bilmaymiz unisini. Yolg'iz Allohga ayon yag'i. 1:30larda keldi. Keyin kirib ketib, damini olib bo'pti dedimda, ertalab turgandan keyin ko'zimga multillab qaradi. Ha, nima gap so'z bo'ldi? Menga aytchi, biron gap bo'ldimi desam, yo'q, hammasi yaxshi dedi. Ashi qizni topishiga yordam bersiz, tergovchining endi gapi bo'yicha delani biz ham tezroq ishni yopar edik. Deb shuni aytishdi, shu dedi, lekin dedi, ekka borishdi, birovga ravo ko'rmayman, opa dedi. Ruhiy qiynoq bo'lgandir balki, qiynoqda ham har turlari bor. Ruhiy qiynoq bo'lganmi,
Endi unisini yolg'iz Alloh biladi. Opa ekka borishdi. Hech kimga ravo ko'rmayman dedi shu bo'ldi. Keyin 18-iyul kuni chaman ertalabda yana ashi tergovchi telefon qilib tergovga chaqirgan bo'lishi mumkin. Shu bilan shu. 18-inchi kun soat 2:00 uydan chiqib ketdi. Hozir kelaman. Buro chaqiryapti, taksichilik qilar edi. Birovni xizmati bor ekan deb chiqib ketdi. Shu bo'yi ukamni o ertasi kuni shu ahvolda topdik. Aslida uchastkovoyda una qilib kelishga haqqi ham yo'q edi. Prokurordimi, tergovchinimi yo sudiyanimi yozma buyrug'isiz una qilib kelishga haqqi yo'q edi. Onamni o'ylabman o'sha kuni onamga bir gap bo'lmasa, onam bilib qoldi deb ukamni jigarimni o'ylamayapman. Na demagan. Endi akamga ash tergovda eshitayda turganda akamga uka odam savdosi bilan shug'ullangan. Pichoq tortib boraman ukinga u bu deb akamga tahdid qilishgan bo'lgan ash etdi. Tergovda o'zida. Ikki-uch marta opa ekka hech kimi borgilik qilmasin ekan. Kechki salqindan chiqqin deyotdim. Shu gapimni bilaman, xolos qolgan narsani bilmayman. Telefon qilsam olmadi, telefon qilsam olmadi. Soat 10:00 11:00 deb ashunda orada ikkita telefonni bor, bittasini topib berishdin dedim bu qizim. Ashunda 3 marta jiringlaganini bildim ki, akasi qildi, 3 marta jiringladi, shu bilan yana o'chdi. Tong yotguncha telefon qildim, bo'lam bir marta. Telefon qilishimga labi ona deb darrov javob berardi. Voy kattasan, ovqatim pishdi desam yugurib kirardi. Voy nima bo'lganini bilmay qoldim, bilmay qoldim. Men bola jonimdan ayrilib qoldim. Voy dushmanlarim bormi deb olam desam, voy ayam endi nima dushman nima qiladi. Ehtiyot bo'lib yurgin, yo'llar yuribsan, jon bola. Birovni haqqiga xiyonat qilmagin deb nasihat qilib duoda chiqarardim kunda. Mana jami unaqa bo'lamasman, bironta odam orqamdan yomon niyatda keldimi shunchadan beri mana o'ziz bilasiz hammani xizmatini qilib duosini olaman dedi. Mana kelganlarim hammasi haqiqatni aytib ketyapti. Bo'lsa boshqacha bo'ladi, hammani xizmatini qilardi. O'zim kambag'al bo'lsam ham kambag'allarga hamisha toshkentga qatnasam ona birovlar buni ozroq bo'lsa ham ozgina olyapman ashundan bo'yda bo'lam derdim. Mayli qiynalganlarga yordam bergin derdim hamisha. U bolamni bundan azoblarga chidolmayapman, men chidolmayapman. Haqiqatni bizga oshirib beringlar jon yo'llarim. Nima qilishni bilmayapman, yonib ketyapti yuragim, yonib ketyapti. Dardim ichimda nima qilishni bilmayapman. Jonim bolam, bolam, bolam. Jonim bolam. 16-chi kuni kech payt 8:30-9:00 uchastkavoy kelib olib ketdi majburiy. Keyin tergovchilar bilan majburiy qo'rqitib, ruhiy holatda majburlangan. Majburlab Asaka tumaniga olib ketgan. Kechpayt shu 8:30-9:00 ishdan kelsam shu holat ekan. Gup-gup olib ketishdi. Yo'q, yo'q. Qo'lida qog'ozi ham yo'q edi. Hech bolasi yo'q edi. Uchastkovoy asha bu o'zimiz Boston Asaka tumani nimalar bilan kelgan. Ha shu 16-chi kuni kechpayt ishdan keldim. Keyin chiqsam ko'chada baqir-taqir bo'lyapti. Tinchlikmi aytalar dedim. Desam shunaqa degan. Chomola degan qiz yo'qolib qolibdi dedi. Keyin Asaka tumani ichkichilari olib ketishdi. Hujjatlaringiz bormi desam hujjatlar yo'q. Hayron, uchaman hayron. Majbur olib ketishdi. Qo'lida dalil isboti yo'q edi. To'xtanglar desam unamadi. Ketdi dedi. Bormasang jurupa chaqiraman dedi. Majbur olib ketamiz dedi. Keyin mashinada ketdi keyin. Borib soat 1:00-1:30 qaytib keldik. Meni kirgizishmadi. 19-chi kuni obyektga yaqin 11:30-11 atroflarida o'zimiz o'rtoqlarimiz telefon qilishdi. Shunaqa Mansur dedi. Mana shunaqa bo'layapti ekan dedi. Tayyorgarlik bo'layapti ekan dedi. Kiraylik dedi. Endi yaqinroqligimiz uchun birinchi o'zimiz eshitib turib, o'zimiz xabar topib
kirdik. İşan eliyim, işan eliyim deyip, yakın deyem bu yancı. Buna kadar bekardan çıkmaydı de böyle yaptırıp, buradan ya, işan gen bu oldu yani, halkındaki halat bu oldu. Kiyin kiyin. Yarım ballar yendirdi. Tay yetiş kızı bulmadı. Yarım ballar. Hizmetke yarı eliyip durup, ben hatta stol stol hareketleri, koyanlar, nereyada, kabir kağılar, görkü olay, yordam verir. Şuna kılıp ki üçlerde en sonunda hop gelişken de körüş kalıyla körü kalıyla deyip durup geldik. Törlerde kabir tayyar boyan olsa törlerde biz batke geldik. Körüş olmuş maksadı da ahir kıymetli bu sayem deyip. Gelip kirip yani ben özüm yakırı olayım için benge kattara tahsir kıldı. Kirip gördük. Ki özüm anak kütük kütken narsam ama İbrahim tağam içkere yiyor yani ki dedi yordam birsen bilsin hem bilmesin hem dedi ortağın deyip asla turasan deyip durup hop kirip gittim ya özüm hala turuyordum yani ayet birinci madde aldım buna kişi bu meyan çal men kirel kiredi yonca ayım kirmedi yonca bilmesiydim yani ortağımlı gücün hani korkuş tartınış şuna kadar narsa yok kirmakçı buluyordum özü kendidir bulup İbrahim tamam yapıp girip gittik dedi. Bu oyun sahası da bu arada. Kısılgen, arkam buna kısılgen şey, izi. Tanesi en derse tızı, son aralaş tızıdan başlayıp durup, kon toplengen, mamatolak kokuşup görünürdü. Lekin hani, iz, hani, yara başkanı izi yoğulu güçlü, hani, kon toplengen de boyladım. Başı da rasa kaltaya bile uğrulgen, ayakkaya kokuşup durup tızıdan pası. Lekin hani yuyatıp hani yordam verip işe geldi. Nima yok. Zarb emas hali. Osiliq turgan paytda qonni to'plangan degan xayolga ham keldi. Men bilmayman, men birinchi marta keldim. Oldin kimdir o'zini o'zi hani aniq o'zini o'zi osgan odamni ko'rgan bo'lganimda boshqasini keyin farqlasam bo'lar edi. Ashash bo'yida izi, arqonda izi ancha o'tib ketgan darajada bor edi hali. Körmeye kalıştı, ilacı yok derecede bu engesi çıkıyor. Yani oyun tarafı da peşin aslında, oyun tarafı da, yani şuna kadar joyları da. Kana kadar zarptı izi. Az yine tılıngan, katlık tılınmayan, etibar verirse bilinir diyor, etibar vermezse, bilmezse ne, ötüp gitse böyle diyor. Zarp barıdı. Başka nimelerini körmedik. Ekspertizani o'zingizlari bor edi. O'zini osmadi deb men xulosa berganda ya'ni o'zim uchun yo'q, bu uni o'zini osmagan bu degan nimada xayolda bo'lyapman hali ham. Ashpatda ham shunaqa dedim. Chunki bizda birga yonimizda ishlaydigan qo'shnimiz do'konimiz oldi degan. Do'kon qo'shni. Bir oy oldin o'zini distitutni o'zini o'zi osgan, aniq o'zini osganligi. Astemada bu Mansur'da bunaqa xabar kelishidan uzoq bir hafta oldin Mansur'da o'zi bilan gaplashganmiz. Odamda odam o'zini o'zi osish ham oson bo'lib ketdi. Bunaqa darajada o'zini osib qo'yishga arziydigan problema yo'q, hal bo'lmaydigan muammo yo'q. Hal bo'ladi qachondir. Odam joniga qasd qilsa yomon narsaligini o'zaro gaplashganmiz hali. Boshqa hech qaysi odam bilan gaplashmagan bo'lsa ham imminda mana shu Mansur'da o'zi bilan mashinaqa xabari kelishidan bir hafta oldin, bir ikki kun avvalgi mashina narsani o'zi bilan gaplashganim uchun hali osish yomon narsa, hali qattiq olinadigan narsa deb turib o'zi bilan gaplashganim uchun endi bir haftada odamni fikri o'zgarib qolmasa kerak degan ma'noda men o'zim ishonganim yo'q, o'zini osdi deganiga. Ikkala tizza ham uni doktor o'rtog'imiz ham bordi. U deyapti masalan, odatda qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi yo'q, so'raysiz-ku, qiziqib turib, nima ekan. O'zimizning doktor o'rtog'imiz bor edi. Endi ular ko'p ko'rgan bunaqa narsani. Odatda osgan odamda qanaqa holat bo'ladi deb so'raganimda, uzoq osilib qolib ketsa, qattiq osilishidan qat'iy nazar, uzoq osilib qolib ketganda tanadagi qon yig'ilib-yig'ilib, oyoqdan boshlab yig'ilib-yig'ilib chiqib kelaveradi deb aytgan uchun keyin balki shunaqa bo'lgandir, ma'lumot ololmas. Endi hali o'zini osish yoki bo'lsa birov majburlab ostirish
holatim nima emas. Prosta asl uzoq asl turgan odamda shunaqa narsa bo'lar. Devorga ko'rmay qolib, yoriladigan darajada urib oladigan zar. Chunki ali tekis yuzali narsa emas-da, chunki tilganamda uncha-unchalik notekisroq narsa hamma joyda tilinmagan bo'ladi-yu. Ana shunaqa. Tosh devorga bo'ladi, tosh shuvoq qilingan devorga urilganga o'xshaydi-da. Bir hafta oldin gaplashganimizda oldin Toshkentda ishlatgan, odam ishlatgan, hali firmalar bilan ishlab, o'zi ham borib ishlab turib, keyin sheriklar bilan bir ishlagan ishi bo'lar edi, amakilari bilan firmada. Uy remont qilishgandi. Ashlardan ozgina qarzlari 1 yil oldin, 6 oy oldin borligini bilar edim men. Ash qarzlari ham yopilib, unaqa narsalari qolmagan, o'zi oldiga chiqayotgan, ashunaqa narsalarni gaplashganmiz. Yo'q, u odam savdosiga umuman yaqin keladigan odam emas. Taksisligini hisobiga olib borgan bo'lishi mumkin. Ya'ni insoniylik yuzasidan u telefoni bo'lmasa, mabodo menga aloqaga chiqasiz deb turib bergan bo'lishi mumkin. Bo'ladi-yu hozir hali. Bir ikki marta bitta odamni taksi olib borsa, yana boshqasini bo'sh vaqti bo'ladimi yo'qmi turib, o'rganib olinadi-yu taksi bilan klient o'rtasida. Ashunaqa narsa bo'lgan bo'lishi mumkin balki. Bulardan, oila a'zolaridan gaplashmagan holatda bular kelib ketganini-yu kim kelib ketganini, nima tema bo'lganini ko'chadan bilib bo'lganmi? Asha asakali odamni xotinini chetga chiqib ketishi temasi bo'yicha Asakada oldim, meni tanishim bo'yicha pasport chiqdi. Ochiqoydin ismigacha aytdi, bilan bizdan 1 yosh katta o'qigan, 95-yil Obid degan bola bor edi, litseyda o'qiganmiz nimada. Asha bola endi Asakada pasport stolida ishlaydi deb bilar edim men. Asha odam kelib olib kim bilan nimasini bilmayman. Asha odam bo'zli bo'lgani uchun menimcha yerdan yo'naltirilgan. Bo'zli sen tarafdan ali ariza bo'lgan bo'lsa, sen olib ket degan maqsadda. Ko'chada hamma ish bo'lgandan keyin, u qabrga qo'yilib bo'lgandan keyin, bunaqa tema bor edi ekan, bunaqa mavzu bo'lgan ekan, Asakaga manaqa ish bo'yicha chaqirilgan ekan degan gaplar bo'lganda, aslında u qizni kimligilarigacha aytishdi, men baribir tanimadim. Shuning uchun tanimagan nimaga chuqurroq kirishmadim. Sharxonda o'zimizni qo'shni tuman Sharxonda o'zim ishim bor edi. Qaytayotganimda u Mansur ortağım, mana Lesxoz atroflarida to'g'ri keldi, quvib o'tdi meni. Quvib o'tdi, men ham keyin qaytib yetib oldim. Sabab mashinasini hamma tarafini qoraytirib olgan ekan o'zi. Qoraytirib olish endi hali o'rtoqlar ichida hazil-huzul qilinadi-yu. Keyin tanirovga tortib olsammi degan maqsadda yoniga bordim. Billa qo'shib keldi yozga, qo'shib masalan bir-birimizni o'tkizib, tanirovkasini ko'rish maqsad. Ashunda o'zini aynan ko'tarilig'ida yonidagi passajerini shopirda old tarafida oldida yonida o'ng qo'lda o'tiradigan odamini aynan yochig'di. Ash orqasida odam yo'q deb o'yladim. Bitta odam bilan yo'lmasa yo'ldan qolganini olarmiz. Ash oldida bitta oq sochli 40-50 atrofidagi unaqa nima bo'lmagan, baquvvat bo'lmagan, nimjondan kelgan nima deydi? Ozg'in pichimli deydimi? Ana shunaqa odam sochiga qorasidan oq ko'p odam sochini. Billa yuvosh ko'rinishdagi odam billa chiqib ketgan. Bizi o'rtoqlar o'zimizni o'zaro qilayotgan hazilimizga tushunmagan ohangda unga menga qarab, keyin billa uni o'tkazib yubordim. Men o'zim nimada qoldim? Center svetoforga yetmay men qoldim, u chiqib ketdi. O'zi oxiri ko'rgan ham men bo'ldim shekilli, menimcha mana shu atrofda. Orqani ko'ra olmadim. Bir kishi bor edi deb o'ylaydigan xayol keldi qandaydir. Chunki ashayni ochiqligini evaziga balki bordir, balki yo'qdir, bilmayman. Oldidagi odamdi. Ash paytda hali balki ash qilgandir degan xayol bo'ladi. Birinchi ashi nimani xabarda eshitgandan keyin. Ash paytda ash ko'rsam, yo rasm-pasmini ko'rsam, taniydigan darajada ko'p ko'rdim. Ko'p ana hazillashdim buni. Ash yonidagi odamdi, rasmi yo boshqasi, agar gumondor boshqa bo'ladigan bo'lsa, ko'rib taniman bera olaman deb turib, o'rtoqlarimizda gaplashdi shu deyman. Lekin bu ketgandan keyin kechasi 12 atroflarda shaharda ham ko'rishganda buni.